Semental novvoscha ishqibozlariga ko'chatlaridan akalar, barakasi bo'lgan joyidan. 23,5 million so'm baraka bo'ldi akamiz, baqqani olibdi. Olganga sotganga baraka bersin akalar. Novvoscha chiqaring deganlar uchun maxsus video akalar. Bo'zak ishqibozlariga. Semental bo'zagimiz sotilibdi 23,5 million so'mga. Gap yo'q. Hamma yo'q joyda ekan akalar. Navbatdagi ko'chat semental novvoschalarimiz akalar. Necha oylikdan aka aka bu? 2,5-3 oylikdan ekan akalar. Jupiga necha pul so'rayapmiz? 45 million so'm narx so'rashyapti akalar jupiga. Bir jup qilib qo'raga tashlab qo'yadigan variantlaridan ekan akalar. Oyoq qo'li polvonidan. Oq quloq, oq tumshuq, oq kiprigidan akalar. Yeb ichishiga, sog'ligiga bir hafta garantiya deyapti akamiz. Necha pulga bermaysiz aka? 40 million qilib. 40 million qilib. Nomer beramiz ishqibozlariga. Nechilik? 90. Aha. 530 98 95 aloqaga chiqib olasizlar akalar. Dastlabkilarni qilib beramiz aka, xudo xohlasa. Shular uchun maxsus video akalar. Akalar, navbatdagi ko'chatlarimiz. Buni semental ekan, narigisi Angus gibrid ekan, sementalga gibrid ekan akalar. 50 million so'm savdo qilyapti akamiz, 50 million so'mga bermayapti. Yeb ichishiga, tanajoni sog'ligiga, yuvoshligiga yuvosh deyishyapti. Ko'chat shaydolariga maxsus video akalar. 50 million so'm savdo qilishyapti, berilmayapti. Molimiz sifati zo'r ekan janob. 4 son variant. Necha pul oldi aka? Bitta qo'ra qilib, chiroyli qilib baqadigan. Puli ham arzon emas. Yosh novvoscha, 3 oy, 3,5 oylik novvoscha. So'm savdosiga berilmayapti. Olganga, sotganga baraka bersin akalar. Akalar, navbatda bir jup novvoschalarimiz bor ekan. Bittasi semental, bittasi toza shved ekan akalar. Yeb ichishiga, sog'ligi, yuvoshligi. Aka, necha pulga bor jupi? 2 oyga 50 million so'm kami bor deyapti. Shvedi necha pulga bor aka? Necha pulga bordi? Beraveramiz. Jupiga 50 million kami bor. Nomer beramizmi? Nomer beramizmi? Nechilik? 97lik. 747 40 70 ga aloqaga chiqaverasiz. Oq quloq, oq tumshuq, oq kiprigidan akalar. Semental tozasi ekan. Shved ham toza ekan. Oyoq qo'li butun. Polvon narsa ekan akalar. Oyoq qo'llari yo'g'onidan ekan. 50 million so'm bor deyapti. Ko'chat ishqibozlariga. Aloqaga chiqaverasizlar, bir hafta sinovni yetkazib beraveramiz deyishyapti akalar. Olganga sotganga baraka bersa, ro'z bozorini bersa akalar. Hayvonni tushungan odam olaveradi. 1-2 millionga qaramasdan. Akalar, navbatdagi mana sutemgi bo'zaklarimiz bor ekan. Semental, Goleshteyn, Черный Postra, Rossiyskiy, Novvosi deysizmi, xunajini deysizmi, hammasidan bor ekan akalar mana. Bir qora turibdi. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa, sigirga qo'shaman deganlarga beraveramiz deyishyapti akalar. Mollarimiz sifati zo'r. Chiroyli joyda hamma yo'q. Qiziqqanlarga nomerini olamiz akalar, hozir nomerini beramiz. Sigirga qo'shib qo'ysanglar, emib tursa bo'laveradi akalar. Har xilidan bor ekan. Sifatiga boshqasiga. Hamma yo'q joyda ekan. Akalar, nomer beraveramizmi bunga? Kim qarayapti? Nomer beraveramizmi? Nechilik? 77lik. 530 01 05 ga aloqaga chiqaverasizlar akalar. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa, so'rab ma'lumotini olib telefon qilaverasizlar.